2021-yilgi рестайлинг морда, armiyasi морда lari bilan va oq цвет da панорамный люк, mashinani вид i va mashinani jildizini bitta ko'rib qo'ying. Faralarini хрустальный bo'lib turib, yilt yilt qilib turganlarga gap so'z yo'q. Mashina 2021, 3 объем da gaz. Gazga спрос juda ham zo'r, bilasiz, aka. Granger пробег lari ham oz, diskalari ham ko'zda yiltillatib yubordi-yu. Титановый, никель diskalar, зимний баллон, всесезонка, бесключевой, слепой зона, электропакет, память сиденья, плавающее сиденье. Богатый коричневый salonlarda, коричневый кожаный salon. Пробег iga 100% соответствовать qilyapti. Панорамный люк, мультируль, лепесток руль, электронный табло, 360 kamera, 112 ming пробег, monitorlar, двухзонный климат контроль, обдув, подогрев сиденья, кнопочный рычаг, ручной электрический, авто холд. Akam, mashina, orqa шторка, orqa подогрев сиденья, 3 объем gaz, не taksi, politsiya ham emas, firma ham emas, lekin 3 gaz. И 2021. И mashina 112 ming пробег. И mashina максимальный наворот da, панорамный va mana bu стоп, рестайлинг стоп va 18 ming dollar. Telefon qiling. Bugun 2 fevral, egasini nomeri ekran pastda.